Eskilerden qolgan bir afsona. Mo'minlarga qarshi jabru sitamlar bilan bir qatorda istehzoyu kinoyalar ham keng o'rin ola boshladi. Iymon keltirganlarning asosiy ko'pchiligi zayıf, fakir va qullar tabaqasiga mansub kishilar bo'lgani bois, duch kelgan joyda mazah qilishar, alohida bir kinoya va kesatiqqa mavzu bo'lar edilar. İman keltirganlarning cennetge, gumrohlarning esa cehennemge dahil bo'lishlari haqidagi hukm ularni ayniqsa ajablantirdi. Qanaqasiga qullar cennetge kirar emishu, ularning xo'jayinlari bo'lmiş bu asilzodalar cehennemde shatir-shutur yonarmış. Bu hukm quruq safsatadek tuyulardi kofirlarga. Ularning fikricha bunaqa bo'lishiga aql bovar qilmas emish. Dorun nadvada yig'ilgan majlis ahllari ushbu mavzuda gap boshladi. Muhammadga ishonganlar oxiratda rohat, farog'atda bo'larmish. Bilol, Ammor, Yosir kabilar jannatga kirishi muqarrarmish. Uqba ibn Abu Muayt gapga aralashdi. Muhtaram amakiga ham ikki taklifnoma chiqarildi. Xabarlaring bormi? Qanaqa taklifnoma ekan u? Jahannamga olovlar ichida kabob bo'lishga chaqirishyapti. Abu Lahabni u yerda sixga tortib kabob qilar emishlar. So'ngra Abu Sufyonga o'girildi. Qara Abu Sufyon, qanday vafodor pochchang bora, jahannamga ham xotinsiz ketmas emish bu odam. Abu Sufyon lablarini burishtirdi. Ey aziz birodarlar, axir jannat ham jahannam ham shunchaki bir afsona-ku. Nimalar deyapsan? Hech ham afsona emas-da. Qolaversa, Ummu Jamilning bo'yniga arqon ham osilgan bo'larmiş. Abu Jahl ilib ketdi. Abu Lahab g'irt to'ng'iz ekan, bilmay yurgan ekanmiz. U yerda ham ozmi ko'pmi daromad keltiradigan bir ish topgan emish. Xotiniga o'tin tashitib ro'zg'orini butlar emish, dedi va ko'z qarini Abu Lahabga tashlab davom etdi. Bizning jiyanimiz ham payg'ambar bo'lganida biz ham bir gulxonga tashlanarmidik? Afsuski bizga tole yor bo'lmadi-da. Abu Lahab ortiq chiday olmadi. Toleyimizning baland bo'lganini qarang-a. Qayergacha bordi. Ko'rib turganingizdek, jiyanimiz bizni olovga tashlamoqchi. Shundan keyin kulimsirab davom etdi. Bizga hamroh bo'ladigan mart bordir ichlaringda. Bizni u yerda sog'intirib qo'ysalaring insofdan bo'ladimi? Sizlarsiz biz nima qilamiz jahannamda? Sen menga ham yoningdan joy ajratib qo'y. Bu ketishda u yoqda boshpanasiz qolishimiz ham hech gap emas. Uqba yana ilib ketdi. Menga qara, hoy Amir. Yangi ismingni bilasanmi o'zing? Yo'g'a, hech narsadan xabarim yo'q. Sening yangi oting Abu Jahl. Abu Jahl bo'lgan. Ha, Abu Jahl. Nodir ibn Xoris qah-qah otib kulib yubordi. Ota-onangga 40 yil yolvorsang ham, senga bunday laqab berishni xayollariga keltira olmasdilar. Ha. Abu Sufyon uning so'zini kesdi. Sizlar qo'yinglar endi bu hazillarni. Bo'ladigan gaplardan gaplashaylik. Bu din haqida bo'ladigan gaplarning o'zi shuda, dedi Abu Jahl. To'g'ri, durust, xayrli bir din bo'lsa,
Bu qullar bizdan oldin harakatga tusharmidilar? Demak, endi Habbob jannatga kiradi. Mozorda allaqachon o'ligi chirib bo'lgan Yosir bilan Sumayya jannatga kirarmishda, o'shanday qullardan 40 tasini sotib olishga qurbi yetadigan Uqba jahannamga kirarmish. Payg'ambarning muhtaram amakisi olovlar ichida jizg'anak bo'larmish. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. So'ngra atrofdagilarni bir-bir ko'zdan kechirdi-da, balki oranglarda uni qabul etganlar bordir, deb so'radi. Hech kimdan sado chiqmadi. Xo'sh, uning g'aroyib kalomiga nima deysan, Abul Hakim? Nima derdim, ey Uqba, nodonlarning savolini beryapsan. Hammasi eskilardan qolgan bir afsona. Nodir ibn Horis qo'shimcha qildi. Men sizlarga undan ham qiziqroq afsonalarni aytib berishim mumkin. Ayni shu damda Jabroil Amin galdagi vahiyni keltirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalblariga singdirilayotgan edi. Kofir bo'lgan kimsalar iymon keltirgan zotlar haqida agar bu Qur'on yaxshi bo'lganida anavi yalangoyoqlar unga bizlardan ilgari bormagan bo'lur edilar, dedilar. Ular o'zlari u Qur'on bilan hidoyat topishmagach bu eski uydirmadir, dedilar. U Qur'ondan ilgari Musoning peshvo va rahmati bo'lgan kitobi Tavrot bor edi. Bu Qur'on arabiy lisondagi o'zidan avval nozil bo'lgan barcha ilohiy kitoblarni tasdiqlaguvchi bir kitobdir. U zolim, kofir bo'lgan kimsalarni oxirat azobidan ogohlantirish uchun va chiroyli amal qiluvchilarga jannat haqida xushxabar bo'lish uchun nozil qilingandir. Albatta, Parvardigorimiz Allohdir degan so'ngra to'g'ri yo'lda ustuvor bo'lgan zotlar uchun xavfu xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Ana o'shalar jannat egalari bo'lib, u joyda mangu qolurlar. Bu ular qilib o'tgan amallarning mukofotidir. Ahkof surasi 11-14 oyatlar. Hojilarga nima deymiz? Haj mavsumi yaqin qoldi. Bu paytda har tomondan haj ziyoratini ado etish uchun ko'plab insonlar Makkaga oqib keladi. Qo'yib bersa, Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi vasallam ularni ham o'z diniga da'vat qilishi turgan gap. Buning oldini olish, har narsadan ham zarur beparvo bo'lish keyin pushaymon qildiradigan bir qator voqealar oqimiga hozirdanoq taslim bo'lish demak edi. Bugungi kungacha qurayshlarning orasida martabasi ulug' so'zi o'tadigan ko'pgina kishilarning obro'yi bir pul bo'lishi mumkin edi. Bu muammoni atroflicha muhokama etish va bir qarorga kelish uchun mushriklarning ulug'lari Dorun Nadvada yig'ilib mashvarat o'tkazdi. To'rda Valid o'tiribdi. Uning ikki yonida Abu Jahl va Nodir o'rin olishdi. Abu Sufyon, Abu Lahab, Uqba, Munabbih, Nabih, Umar, mashhur polvon Ruqona, Os, Umayya, ukasi Ubay, Asvat, Utba, Abdulloh ibn Abu Umayya, Shayba, Abu Uhayha kabi qavmlarining oqsoqollari majlisdagi joylarini egalladilar. Hoshimiylardan birortasi bu majlisga chaqirilmadi. Garchi Abu Lahab hoshimiylardan bo'lsa ham, uning e'tiqodi va dunyoqarashi bu yerdagilarga kundek ravshan edi. Majlisni Valid ibn Mug'ira ochdi. Haj mavsumining yaqinlashgani va Muhammad ibn Abdullohga qarshi boshlanishi kerak bo'lgan kurash bugungi majlisning bosh masalasi ekanligini ma'lum qilgach, so'zini shunday davom ettirdi.
mukammal bir tashviqot yuritishimiz darkor. Bu masalada bir yoqadan bosh chiqarmasak, mag'lubiyatga uchrashimiz muqarrardir. Har kim o'z boshimchalik qilib, birimiz ikkimizning so'zimizni tinglamasak, musofirlar bizdan shubhalanadilar. Endi har kim o'z fikrini bildirsin. Muhammadni kim deb qanaqa qilib tanishtirishimiz ma'qulroq bo'ladi. Uni shunday tasvirlaylikki, kelgan hojilar undan o'zlarini olib qochsinlar. Qulog'imiz senda ey Abdushams. Qaysi yo'ldan yurishni ma'qul desang, hammamiz shunga rozi bo'lamiz. Men oldin sizlarning fikringizni bilmoqchiman. O'z fikrimni hammangizdan keyin aytaman. Balki menikidan ham ko'ra ma'qulroq fikr chiqib qolar. Haqlisan, ey Valid. Birinchi taklif bildirildi. Uni yolg'onchi deb tanitaylik. Valid boshini chayqadi. Oramizda 40 yildan beri yashab kelayotgan bu odamning biron marta bo'lsa ham yolg'on gapirganini eshitgan kishi bormi? Bu so'zga hech kim ishonmaydi, hatto o'zimiz ham. Telba desak qanday bo'larkan? Qanaqasiga jinni bo'lsin? Hech telbalarni ko'rmaganmisizlar o'zi? Muhammadning gap so'zi, xatti harakati telbalarnikiga o'xshaydimi? Telbalarda kuzatiladigan chiranish, depsinish, vasvasalar, tutruqsiz gap so'z va harakatlar bormi unda? Biz shunday chora topishimiz kerakki, unga nafaqat begonalar, balki o'zimiz ham ishonaylik. Folbin deylik. Mana shu narsa unga yarashadi. Biz bugungacha ko'pgina folbinlarni ko'rdik. Ularning bema'ni gaplarini eshitdik. Ammo uning so'zlari bilan folbinning orasida hech qanday bog'liqlik yo'q. Qolaversa, Muhammadni ko'pdan beri taniysizlar. Uning hech folbinlarga ishi tushganini ko'rganmisizlar? Eng to'g'risi, uni shoir deb tanitaylik, dedi yana biri. Azizim, biz she'rni his etmaydigan, she'r o'qimaydigan odamlar bo'lsak ham boshqa gap edi. She'rning hamma turini bilamiz. Qasam ichamanki, bu o'tirganlar ichida she'riyatni mendan yaxshi biladigan kishi yo'q, ammo uning kalomi she'r emas. Bunday desak, bizga hech kim ishonmaydi. Jodugar deylik bo'lmasa. Hechamda uning joduga aloqador ishi yo'q. Kuf suf qilmasa, ichida bir nimalarnidir bidirlamasa, qanaqasiga jodugar bo'lsin? Valid takliflarni shu tariqa rad etdi. Biron kimsa axir haqiqatni ko'ra bila turib inkor etishdan nima foyda deyolmas edi. U holda endi gap yana o'zingga qoldi, ey Abdushams. Bizning hamma takliflarimizni rad etding. Sen nima deb o'ylaysan? Nima deyishimizni istaysan? Qani gapir. Valid boshi egik holda bir muncha jim bo'lib qoldi. Qaysi tomonga yursa ham oxiri ber ko'chaga borib taqalishi ayon edi. Yo tuhmat qilish, yo mag'lubiyatga rozi bo'lish kerak. Uchinchi ham yo'l bor edi. Alloh rasulining bayrog'i ostida to'planish, abadiy saodat tojini kiyish. Ammo boshlar egilgan, miyalar g'uvullar edi. Validning basharasi dam badam bujmaya boshladi. Ishontirsa bo'ladigan chora topishga urinardi u. Lekin nimani o'ylasa, baribir to'g'ri keltira olmasdi. Nihoyat boshini ko'tardi. Xudo haqqi, uning so'zlarida o'zgacha bir joziba, o'zgacha bir soflik va ta'sirchanlik bor. Mevasi sarxil bir daraxt go'yoki. Xudo haqqi, unga qarshi aytiladigan har qanday gap bema'ni bo'lib chiqishi aniqdir. Biron kimsadan sado chiqmasdi. Abu Jahl ham o'yga toldi. Bo'lmasa, hoy qariya, sen bizni aylanib, o'rgilib, mag'lubiyat sari yetaklamoqchimisan deyishdan o'zini zo'rg'a tiydi.
Sukunat uzoq davom etmadi. Abu Jahl endi söz boshlay deb turganida yana Valid gapirib ketdi. Eng yaxshisi uni sehrgar deymiz. Axir u begunoh odamlarni dinidan qaytarmoqda. Otasidan, xotinidan, ukasidan, qabilasidan ko'nglini sovutmoqda. Nihoyat masala hal bo'ldi. Maqsadlari Muhammad alayhissalomga bir laqab berish, hamma joyda uni shu laqab bilan atash edi. Shunga erishdilar. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hojilarga sehrgar deb tanishtirishga zinhor unga yaqinlashmanglar, aks holda keyin hech ham o'zlaringa kela olmaysiz. Jahannamni qo'riqlaydigan 19 malak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu bo'lib o'tgan majlis haqida boshqa tarafdan xabardor qilindilar. Hamma narsani ko'rib, bilib turadigan buyuk Alloh vahiy farishtasini jo'natib, Dorun Nadvada to'plangan ittifoqchilarga aloqador ushbu oyatni tushirdi. Chunki qachon qiyomat qoyin bo'lgani haqida xabar berib, burg'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir. Kofirlarga oson bo'lmagan kundir. Men soqqabosh holida yaratgan kimsani o'zimga qo'yib bering. Men unga keng mo'l, mol davlat va hozir va nozir o'g'illarni ato qildim. Yana unga hayotning barcha ne'matlarini qulay, oson qilib qo'ydim. So'ngra u yana ziyoda qilishimni tama qilur. Yo'q, uning tamasi behudadir. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshilik qiluvchidir. Yaqinda men uni bir xarsang toshga duchor qilaman. Chunki u Qur'onni eshitgach, bu ilohiy kitobga qanday tuhmat qilish to'g'risida o'yladi. Reja tuzdi. Halok qilingur qanday reja tuzdi-ya? Yana halok qilingur qanday reja tuzdi-ya? So'ngra u o'ylagan rejalariga qaradi. So'ngra Qur'ondan biron ayb topa olmagach, peshonasini tirishtirdi va aftini burishtirdi. So'ngra haqdan yuz o'girdi va kibr havo qildi. Bas u bu Qur'on Allohning so'zi emas, balki faqat avvalgilardan naql qilinayotgan bir sehrdir. Bu faqat basharning so'zidir dedi. Yaqinda men uni saqarga, jahannamga kiritajakman. Saqarning nima ekanligini siz qayerdan ham bilar edingiz? U biron kofirni qoldirmasdan u 500 yillik masofadan insonlarga yaqqol ko'rinib turuvchidir. Uning ustida 19 farishta qo'riqchilik egalik qilur. Muddassir surasi 8-30 oyatlar. Qavmi orasida bitta deb hisoblanadigan tengi va timsoli yo'q ulug' zot sifatida tanilgan Valid uchun beqiyos bir tahdid, ulkan bir azob xabari edi bu. Mazkur oyatlarni mu'minlar bir-birlariga o'qib berdilar. Xotini musulmon bo'lganlaru uylarida ham bu oyatni takrorlardilar. Nihoyat bir kuni bu oyatlar mushriklarning ham quloqlariga yetib bordi. Bu dinning safsata ekanligi mana endi aniq bo'ldi dedi Uqba. Shuhrati Shomdan Yamanga qadar tarqalgan Validdek bir odam jahannamga tusharmish u qayoqdagi yalang oyoqlar jannatga kiritilarmish. Men bunga qoyil emasman. Xo'sh, unda 19 ta degan raqamga nima deysiz? Muhammad o'qtirgan jahannamda 19 ta azob farishtasi bor emish. U holda do'zax unchalik katta joy emas ekanda. Abu Jahl birovning so'zini eshitadigan holatda emas edi. Agar o'rtaga chiqib jar solsam, unday 19
Qizlardan qancha qanchasini atrofimga to'playman. Qarang, Ibn Abu Kapsha sizlarni 19 kishi bilan qo'rqitmoqchi. Sizlar esa ulkan bir jamoasiz. 10 ta 10 ta bo'lib birlashganda ham bir kishiga bas kela olmaysizlarmi? Abu Asvat Jumohi qahqaha otdi. Kuldi. Tashvishlanmanglar, men o'ng yelkamga 10 tasini, chap yelkamga qolgan 9 tasini olib avrab turaman. Sizlar sallana jannatga kirib olasizlar. Suhbat ana shunday hajv ohangida davom etar ekan, Validning ko'ngli hech tinchlanmas edi. Yurak yuragida chiqayotgan bir nido uning bu butun vujudini titratar. Sen Muhammadning behuda yolg'on gapirganini hech eshitganmisan? Vaqti soating yaqin endi. Tayyorgarligingni ko'raver, ey Valid, deya hayqirar edi. Nimalarni o'ylab qolding, amaki Valid? Duduqlanib. O'zim shunday, hech nima, dedi. Juda o'ychan bo'lib qolding, ochig'ini gapiraver. Shu Muhammadning so'nggi kalomi bor-ku. Abu Jahl kuldi. Qo'ye, amaki, dunyoga quruq safsataning ustida bosh qotirishga kelibmizmi biz? Mushriklarga yangi mavzu topilgan edi. Duch kelgan joyda musulmonlarni mazah qila boshlashdi. 19 kishi bor emisha, har birini jahannamning bir burchagiga bog'lab chiqamiz. So'ngra u yerdan ham hokimiyat bizniki bo'ladi. Kuch ishlatishga to'g'ri keladigan bo'lsa, pahlavon Ruqona o'zini ko'rsata boshlardi. Duch kelgan musulmonni turtib, surtib, nima gaplar bor sizlarning 19 farishtangiz tomonlarda? Xudo haqqi, hammasining adamini mana o'zim beraman, der. So'ngra qarshisidagi musulmon bilan yengil sinov namoyishiga kirishar edi. Hamma yerda 19 farishtaning jahannamdan vazifa olishi haqidagi gap. Shu asnoda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalblari ushbu mavzuni yoritib beradigan oyatlar bilan yog'rildi. Va biz faqat kofir bo'lgan kimsalarni sinash uchun u farishtalarning sanog'ini 19 ta qildik. Toki kitob berilgan kimsalar, ya'ni yahudi va nasroniylar o'zlarining ilohiy kitoblari bo'lmiş Tavrot va Injilda ham do'zax qo'riqchilari bo'lgan farishtalarning sanog'i 19 ta ekanligiga aytilganini ko'rib, Qur'onning Alloh tomonidan nozil qilingan haq kitob ekanligini aniq bilgaylar va iymon keltirgan zotlarning iymoni yanada ziyoda bo'lgay va kitob berilgan kimsalar ham mu'minlar ham do'zax qo'riqchilarining sanog'i to'g'risida shak shubha qilmaydilar va toki dillarida maraz bo'lgan kimsalar va kofirlar buni misol qilish bilan Alloh nima demoqchi degaylar. Alloh o'zi xohlagan kimsalarni mana shunday yo'ldan ozdirib qo'yur va o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. Parvardigoringizning qo'shinlarini, ya'ni farishtalarning qancha adadi va qanday sifatda ekanliklarini yolg'iz uning o'zigina bilur va ushbu oyatlarda ta'riflangan jahannam faqat insonlar uchun eslatmadir. Muddassir surasi o'limdan keyinga doir. Jannat va jahannam dunyo hayoti tugagandan so'ng boshlanadigan abadiy hayot bilan bog'liq manzillardir. Holbuki arablarning ba'zilari o'lgandan so'ng qayta tirilishiga ishonsa ham, ko'plari hamma narsa faqat bu dunyodagi hayotdan iborat deb ishonar edi. Abu Jahl payg'ambar alayhissalomga tushirilgan so'nggi oyatlar ta'sirida larzaga kelgan Valid ibn Mug'iraga tasalli berar ekan, bo'lmaydigan quruq safsatadan iborat
u dunyo uchun qayg'urish bema'nilikdir deb uqtirmoqchi bo'lardi. Naqadar behuda asossiz gap. Inson o'ladi, tuproq ostida chiriydi. Yuzlarcha, minglarcha insonlarning o'lik vujudi, chirigan suyaklari tuproqning ostida bir-biriga qo'shilib aralashib ketadi. Shamollar ularni har tomonga uchirib ketadi. Oqar suvlar bu tuproqlarni qayergadir oqizib ketadi. Dengiz to'lqinlari esa dengizlarga cho'kib o'lganlarning jasadini har tomonga sochib yuboradi. Baliqlarga, yirtqich hayvonlarga yem bo'lganlar yong'inlarda jon berib, kullari ko'kka sovurilganlar, quruq cho'llarning qumlari orasida yo'q bo'lib ketganlar. Demak, ular bir kun kelib qayta tirilar ekanda. Ertaklar ham bunchalik uydirma bo'lmas. Bundan minglarcha yil oldin yashaganlar, minglarcha yil keyin yashaydiganlar. Ha, ularning hammasi qayta va yana yangi hayotga qovushadilar emish. Bu tuproqlar yana go'sht va suyak bo'ladi. Ularga yana qayta jon baxsh etiladi va u behisob insonlar hisob-kitob qilinadi. Ajr mukofot oladi yoki azobga uchratiladi. Bo'lishi mumkinmi shunaqasi? Allohning cheksiz qudratiga ishonmagan inson qiyomatda sodir bo'ladigan hodisalarga qaydan ham ishonardi. Ikkita tuya so'yilib, suyaklari bir-biriga aralashtirilsa, eng aqli raso inson ham bu suyaklarni ajrata olmaydi. Holbuki yer yuzida katta-kichik minglarcha tur jonivor bor edi. Ularning har bir navidan necha-necha million milliardlari yashab o'lib ketgan. Shu damda oyoqlari ostidagi tuproq kim biladi? Qancha hayvonlar, qancha insonlarning go'shti va suyaklaridan hosil bo'lgan ekan. Kim buni bilib beradi? Xullas, bunday bo'lishi aslo mumkin emas. Darhaqiqat, insonning qo'lidan bu ish kelmaydi. Inson ongi shu yerga kelganda taqqa to'xtaydi. Bundan ortig'ini tasavvur ham qila olmaydi. Ikki tuyaning suyaklarini bir-biridan ajrata olmagan inson, aqlli 200 tuya, 200 ot, 200 insonning suyaklarini qanday qilib ham ajratadi? Dorunnadvada aql o'yini qilayotganlar shunday qarorga keldilar. O'lgandan keyin qayta tirilish yo'qdir. Chunki bu imkonsizdir dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning qo'shnilaridan oddiy ibn Robiya u kishining yonlariga keldi. Qani gapir, sen qiyomat deb atayotgan kuning qachon keladi? Qanaqa bo'ladi? Nimalar bo'ladi deb so'radi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam tushuntirdilar. U tingladi. Shundan keyin oddiy bunday dedi. Yo Muhammad, sening bu gaplaring g'irt uydirmadir. Sen gapirayotgan narsalarni o'z ko'zlarim bilan ko'rsam ham ishonmayman, tasdiqlamayman. Demak, Alloh bu tarqalib ketgan suyaklarni bir joyga yig'adi, shundaymi? Bu aqlga sig'maydigan narsa axir. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uni tashlab chiqib ketdilar. Allohim, bu nodon qo'shnilarim Odi ibn Robiya va Ahnas ibn Shariqqa qarshi meni kuchli, sabrli qil deya duo o'qiy boshladilar. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam qaytib uylariga kelganlarida vahiyning isi u zotning vujudlarini qamrab ola boshladi. Qiyomat surasining ilk oyatlari pokiza lablariga yozilar edi. Men qiyomat kuniga qasam ichurman va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob-kitob qilinursizlar. Inson bizni uning
chirib tuproqqa aylanib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmas deb gumon qilurmi? Yo'q, biz uning barmoqlarini ham tiklab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotdirmiz. Balki inson kelgusi hayotida ham fisq, fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab qiyomat kuni qachon o'zi deb so'rar. Bas ko'rgan dahshatlaridan ko'zi qamashib osmondagi oy ham tutilgan holda quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda ana o'sha kunda u inson bu balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolur. Yo'q, ey inson, Allohning g'azabidan qochib qutuladigan biron boshpana yo'qdir. U kunda yolg'iz Parvardigoring hukm qilgan joyga qaror topishgina bordir. U kunda insonga hayoti dunyodalik chog'ida qilib o'tgan va o'zidan keyin qoldirgan barcha narsalarning, ya'ni yaxshi yomon amallarning xabari berilur. Balki u kunda inson garchi o'z uzr bahonalarini o'rtaga tashlasa, keltirsa-da, uning barcha a'zolari o'zining ziyoniga guvohlik beruvchidir. Qiyomat surasi 1-15 oyatlar. Bu oyatlar mushriklarga o'qib berilganida ular bu teran ma'noli sermazmun kalomni tushunishni, hatto bu haqda bosh qotirishni ham istamadilar. Chunki bu to'g'rida qanchalik ko'p o'ylasalar, shunchalik ta'sirlanar, aqllari qabul etayotgan haqiqatdan qochib qutulishga joy topolmay qolar edilar. Eng osoni mutlaqo e'tibor bermaslik, tinglamaslik. Ey, bor e, deb qo'l siltab ketish edi. Ammo suyaklarning yig'ilishi u yoqda tursin, barmoq uchlarining ham tasdiq etilishiga nima deysiz? 100 yillar o'tib, insonlarning barmoq uchlaridagi aql bovar qilmas sirlar yuzaga chiqqanida hayratdan barmoqlarini tishlaydigan kunlar kelishi muqarrar. Bir insonning barmog'i uchlaridagi izlarning boshqa bir insonda bo'lmasligi, buni insoniyat tarixi davomida har bir inson uchun alohida va alohida tasdiq etgan buyuk qudrat, butun olamlarni yo'qdan bor qilgan qudrat, albatta ularni ikkinchi marta qayta yaratishi, qayta hayot berishi muqarrardir. Ammo buni tushunishni istamagan kishiga uqtirishdan, ishonmaslikka oldindan qaror qilib qo'ygan kishini ishontirishdan yoki bo'lmasa ishonmasa ham ishondim deyishga majbur etishdan kimga nima foyda? Shunisi beshakki, mo'minlar ushbu haqiqatni tan olganliklari uchun ezilar, haqoratlanar, mazah qilinar edilar. Huzuridan panoh topib, dardini aytib yengil tortadigan, jiddiylik bilan hayot haqiqatlari to'g'risida bahs yuritadigan mard kishini topolmay garang edilar. Iymon keltirganlarning ichida boylardan bitta Abu Bakr bor edi, xolos. Bitta Hadicha bor edi. Qolganlar ko'pi faqir, zaif, kambag'al bechoralar. Yon atrofda esa hamma kofir, dushman, insofsiz. Tashqarida quyoshning haroratidan ham baland yondirib kuydiruvchi qo'rqinchli bir muhit hukmron. Shunisi kishining yuragini siqar, bezovta qilar edi. Men mu'minman deyish xavfli. Olamlarni yaratgan buyuk Allohga ibodat qilish taqiqlangan, ustiga qo'ngan pashshalarni ham qo'riy olmaydigan butlarni bular bir toshdir deyish ayb. Bunday muhitdan bo'g'ilgan mu'minlar huzur halovatni faqat Nabiy Akmal sallallohu alayhi vasallamning mushvaratlarida topar, ruhlarga orom beruvchi, ko'ngillarni poklovchi,
suhbatlaridan yengil nafas olar edilar. 14 kunlik to'lin oy chiqqan bir kecha edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Qiyomat surasining u kunda mu'minlarning yuzlari yashnab Parvardigorlariga boqib turuvchidir. 22-23 oyatlarining mazmunini izohlab beringda. İzohlab berishlarini so'radilar. Shu ma'noda. Yo Nabiyulloh, biz qiyomatda Robbimizni ko'ramizmi dedilar. Faxr olam sallallohu alayhi vasallam janoblari ko'kdagi oyga qaradilar. Osmonda bitta ham bulut parchasi yo'q edi. Oy xuddi unga qaraganlarning yuzlarini nurlantiradigandek yorqin porlab turardi. Sizlar xuddi shu oyni ko'rib turganingizdek Robbingizni ham tiniq ravshan ko'rasizlar dedilar va qo'shimcha qildilar. Agar quyosh chiqmay turib va botmasdan oldin namoz o'qishga kuchingiz yetsa, zinhor bunga beparvo bo'lmangiz. Habibi Akmal sallallohu alayhi vasallamning namoz masalasida bildirgan fikrlari atroflarini o'rab olgan mu'minlarga yangi bir hayajon, yangi bir zavq, shavq berdi. Bugun Robbini ko'rmasa ham, xuddi ko'rib turganday samimiyat va hokisorlik bilan namoz o'qiganlar ertaga uni ko'rish sharafiga muyassar bo'ladilar. Bugunning mukofotini ertaga u yerda oladilar. Ichlari huzur-halovatga to'liq holda payg'ambarimiz alayhissalom bilan xayrlashdilar.